Assalomu alaykum, qadrli kuzatuvchilarim. Kanalimga xush kelibsiz. Bugun sizga sayohatda yurib 5 kilogramm ozgan sirimni aytmoqchiman. Bu uchun sizga Istanbulga kelib, sayohat qilib ozing demoqchi emasman. O'zingizning vataningizda ham yurib, sayohat qilib ozishingiz mumkin. Qani ketdik bo'lmasa, qanday ozgan sirimni sizga aytaman. Sayohat vaqtida odam ko'proq yuradi, yangi joylarni ko'radi, kamroq o'tirib qoladi. Natijada organizm ko'proq kaloriya sarflaydi. Men ham sayohat vaqtida vaznim kamayganini sezganman. 2 haftalik sayohatda 5 kilogramm vazn tashlaganman. Agar ozishni istasangiz, imkoni boricha ko'proq harakat qiling va sayr qiling. Mana shunday qilib, sayohat qilib, ko'proq yurib, ko'proq harakat qilib, vazn tashlashni bugun nima yeb ichganimni sizga ko'rsataman. Qani boshladik. Bu ozish davomida men nonushtaga 2 dona tuxumdan qilingan omlet bilan oddiy shakarsiz choy ichganman. Siz ham mendek mana shunday ovqatlansangiz, aniq 100% ozasiz va natijasini menga yozasiz albatta. Sinab ko'ring. Tushlikka azizlarim, mana shuncha miqdorda sho'rva ichganman. Bu chechevitsa sho'rvasi, marjumak sho'rva deyiladi. Uyingizda shularga o'xshash tayyorlang, iste'mol qiling va menga o'xshab 5 kilogramm vazn tashlang azizlarim. Endi kechki ovqatda nima yeganimni aytaman. Kechki ovqatga azizlarim salat yedim. Yengilgina salat, tog' go'shtli, ichida suxari, iceberg salat, terkadan chiqarilgan sir qo'shilgan. Voy azizlarim, kechki manzarani go'zalligiga qarang. Albatta siz bunaqa restoranda ham ovqatlanishingiz mumkin. Faqatgina go'sht, salatlari va suvdan iste'mol qilishingiz mumkin. Qolganlarini yemaysiz. Azizlarim, albatta sinab ko'ring. Albatta sinab ko'ring. Natijasini kommentariyaga yozing. Kim qancha ozganini. Albatta, sizdan kommentariya kutaman. Kun davomida azizlarim, yetarlicha suv ichasiz. Yetarlicha suv bu suyuqlik. Yog' yoquvchi ichimliklar ham ichishingiz mumkin. Kanalimda bu haqda juda ham videolar ko'p. Yog' yoquvchi ichimlik sizni 2 barobar tez ozdirishga yordam beradi. Mana shunday qilib azizlarim, bugun kun davomida nimalar yeganimni sizga ko'rsatib berdim. Agar video yoqsa, kommentariyaga yozib qoldiring, shunaqa videolarni ko'rishni xohlasangiz. Bu sayohatda ozish juda maroqli, ayniqsa erinchoqlar uchun. Sayohat qiladi, yuradi, hamma chiroyli joylarni tomosha qiladi, yeydi, ichadi va vazn tashlaydi azizlarim. Foydalaning azizlarim, bu uchun sizdan pul so'ramayman. Maslahatlarim hammasi bepul, siz uchun. Meni faqat duo qilib qo'ysangiz, shuni o'zi kifoya. Boshqa soxta diyetologlarga o'xshab, quruq gaplar bilan qo'yningizni puchong'oqqa to'ldirib, 2 soat aljirab, ular sizni aldayapti deb sarlavhalar qo'yib kanaliga dorilarni sotib soqqa qilayotgan diyetologlar hozir juda ham ko'p. Ular soxta diyetologlar, ular sizni aldaydi. Dori ichib ozasiz deydi, lekin baribir parhez tavsiya qiladi. Ularning niyati odamlarni aldab, ishga yaramaydigan dorilarni sotib pul ishlash. Azizlarim, meni kanalimda tavsiyalarim hammasi tabiiy usulda, hech qanday organizmga zarar bermaydi. Azizlarim, Shahlo opangiz sizga hamisha eng yaxshilarini tavsiya qiladi. Foydalaning. Ozing azizlarim, meni duo qiling. Videoni shu yerda yakunlayman. Agar video yoqgan bo'lsa, kommentariyaga fikrlaringizni yozib qoldiring. Bunga mana shular, keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.